qulim, g'ing demay ortimga qaramay ketdim. Kim neni sog'inar, kim kutar yo'lim, hech kimning ko'nglini so'ramay ketdim. Charchadim hammaning ko'nglini olishdan. Mening ko'nglim bilan kimning ishi bor? Endi cho'chimayman ko'ngil qolishdan, endi hech bariga qilmam e'tibor. Yana kimlarni uchratmadim deng, bir yaxshi, bir yomon, egri-yu to'g'ri, ko'plariga qadrim aslo noliga teng, ko'plari shunchaki vaqtimga o'g'ri. Yuzimga kulib so'ng o'girilganimda, g'iybatimni qilgan soxta jonlarim, bo'lsam bor, yuz burgan bo'lmaganimda, mehrlari yolg'on qadrdonlarim. O'z foydangiz uchun qoqmang eshigim, ta'mangizga aqlim chiday olmadi. Bitta yurak bo'lsa tarqatib berdim, sizga beradigan narsam qolmadi. Kerak emas soxta iltifot, so'zlar, me'damni to'ldirib yubordi ular. Necha bor yig'latgan shum ayyor ko'zlar, yig'lashim zavq bilan kuzatar kular. Balki yuraklarga toshga aylangan, balki his tuyg'usi tug'ilgan o'lik, men kechib ketyapman bari-baridan, chunki meni qalbim hali ham tirik. Men haqimda qanday o'ylashingizni o'ylamay qo'yganman, endi baribir. Bilib bilmay otgan har toshingizni ko'tarishga majbur emasman axir. Bilaman, bo'lmaysiz mensiz ham g'arib, boring baxtingizni quchoqlang ana. Sizlarni o'zimdan ketsam qutqarib, bunday zo'r yaxshilik bormikan yana? Xullas hammangizga jilmayib qo'ydim. Gina yo'q, ta'na yo'q, hech yo'q nadomat, soxta mehringizdan zerikdim, to'ydim. Shunchaki tinch qo'ying, bo'ling salomat. Sizni o'z yo'limga